Assalomu alaykum muhtaram muxlislar, dasturlar taqdimotida davom etamiz. Qayerdagi tinchlik va xotirjamlik bo'lsa, o'sha hudud investorlarni ham, turistlarni ham ko'proq qiziqtiradi. O'zbekiston shu jihatdan doimo e'tiborda. Yil sayin mamlakatimizga keluvchi turistlar oqimining ortib borayotgani fikrimizning dalili. Shu o'rinda sayyohlar uchun xavfsiz muhit yaratish dolzarb masalalardan biriga aylangan. Bugungi dasturimiz orqali bu borada mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ishlar xususida suhbat olib boramiz. Bizni mehmonlarimiz Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi bo'linmasi boshlig'i Quvondiq Qurbonboyev hamda bo'linma inspektori Bekzod Hamdamov va Nozima Xolmurzayevalar bo'lishadi. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, avvalambor mana shu borada amalga oshirilayotgan ishlar va yangiliklar xususidagi bir ma'lumotlar bilan boshlasak, haqiqatdan agar bugun ko'cha-ko'yda yuradigan bo'lsak, mamlakatimizda turli mamlakatlardan kelgan, xorijiy davlatlardan kelgan turistlarni uchratamiz. Ular bugun mamlakatimizda emin-erkin, ularga bir yetarli sharoitlar yaratilyapti, imkoniyatlar berilyapti. Shuning bilan birga ularni xavfsizligini ta'minlash borasida ham bir qator o'sha dasturlar ishlab chiqilgan, tizimlar bor, amalga oshirilyapti. Bular marhamat. To'g'ri aytib o'tdingiz. Mamlakatimizda turizm sohasiga berilayotgan e'tibor va shu sohaning rivojlanishi oxirgi yillarda jadal sur'atlar kasb etmoqda. Mana ayniqsa shu sayohat qilishni rag'batlantirish, xususan o'sha sayyohlarning xavfsizligini ta'minlash dolzarb mavzuga aylanib bormoqda. Zero sayyohlar ham o'z xavfsizligi ta'minlangan mamlakatlarga sayohat qilishi bu hammamizga ayon masala. Shu nuqtai nazardan 2017-yil oktyabr oyida muhtaram prezidentimiz Xorazm viloyatiga tashrifi davomida shu sayyohlar oqimini oshirish, sayyohlik sohasini rivojlantirish va mamlakatimizga tashrif buyurayotgan sayyohlar xavfsizligini ta'minlash kun tartibidagi asosiy masala bo'lib, bu o'z navbatida 2017-yil 23-noyabrdagi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining Buxoro, Samarqand, Xiva va Shahrisabz shaharlarida xavfsiz turizmni ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ushbu yo'nalishdagi ishlarga huquqiy asos bo'lib va ushbu qaror bilan xavfsiz turizmni ta'minlash konsepsiyasi ham qabul qilingan. Va ushbu konsepsiyaga asosan yuqorida aytib o'tganimdek, Buxoro, Samarqand, Xorazm va Qashqadaryo viloyatlari ichki ishlar organlari tizimida xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmalari tashkil etildi. Vaqt o'tishi bilan ushbu boshqarmalar o'z oldiga qo'yilgan masala, ya'ni sayyohlar xavfsizligini ta'minlash yo'nalishida erishayotgan yutuqlari samarali o'zini namoyon etib, keyingi nimada shu sayyohlar xavfsizligini ta'minlash yo'nalishidagi sa'y-harakatlarning mantiqiy davomi sifatida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 6-martdagi transport va turizm obyektlarida jamoat xavfsizligini ta'minlashning samarali tizimini joriy etishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga asosan 2019-yilda Toshkent va Surxondaryo viloyatlari bilan bir qatorda Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi tizimida ham xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasi tashkil etildi. Bundan tashqari xuddi shu 2019-yil 17-iyuldagi O'zbekiston Respublikasining turizm to'g'risidagi qonunining yangicha tahririda ushbu yo'nalishda olib borayotgan ishlarda huquqiy asosi yanada mustahkamlanib, ushbu qonunning 9-bobi aynan xavfsiz turizmni ta'minlash yo'nalishiga qaratildi va 35, 36, 37, 38-moddalari o'z ichiga oladi mana shu bobda. Yuqoridagi fikrlari uzviy davomi sifatida yana shuni aytishim mumkinki, muhtaram prezidentimiz tomonidan 2023-yil dekabr oyida Samarqand shahrida bo'lib o'tgan BMTning Butunjahon turizm tashkilotining 25-sessiyasida muhtaram prezidentimiz bir aniq
maqsadni ko'zlagan holda butun dunyo bo'yicha global xavfsiz turizmni ta'minlash konsepsiyasini yaratish, o'sha g'oyani ilgari surib, bu tashabbusi 2024-yil iyun oyidagi Butunjahon turizm tashkilotini navbatdagi sessiyasida qabul qilindi va shu yilning 2024-yilning dekabr oyidagi Butunjahon turizm tashkilotini hukumatlararo nimasida yig'ilishida global xavfsiz turizmni ta'minlash konsepsiyasini ishlab chiqarishdagi hukumatlararo komissiya raisi sifatida O'zbekiston bir ovozdan saylandi. Va mana shu jihatni o'ziyoq mamlakatimizga keluvchi sayyohlar oqimining ko'payishiga sabab bo'lyapti va shuningdek butun dunyoda mamlakatimiz turistik salohiyatining obro'si oshib borayotganiga ham hissa qo'shyapti, to'g'rimi? Va endi bilamizki, mana shu konsepsiya natijasida bugungi kunda kol markazlari yaratildi, situatsion markazlar ishga tushdi. Bular qanchalik o'sha bugun mamlakatimizga keluvchi sayyohlarni xavfsizligiga xizmat qilyapti? Umuman olganda, mamlakatimizga tashrif buyuruvchi sayyohlarni xavfsizligini ta'minlash uchun turizm infratuzilmasi, turizm namoyish obyektlari hududlarida xodimlarimiz tomonidan jamoat tartibini saqlash, huquqbuzarliklarni oldini olish va jinoyatchilikka qarshi kurash, turistlarni emin-erkin sayohat qilishini ta'minlash maqsadida Ichki ishlar vazirligi Transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamenti, xususan xavfsiz turizm boshqarmasida kol markaz tashkil qilingan. Kol markazida 24 soat davomida haftada 7 kun dam olish kunlarisiz faoliyat olib boradi. Mamlakatimizga tashrif buyurgan nafaqat xorijiy, balki mahalliy sayyohlarga ham huquqiy va amaliy yordam berib keladi. 1173 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilish orqali mamlakatimizga tashrif buyurgan turistlar o'zlarining murojaatlarini qoldirishi mumkin, har xil vaziyatga tushib qolgan bo'lishi mumkin. Ularga nisbatan huquqbuzarlik yoki bir boshqa masalalarda murojaat qilish imkoniyati yaratilgan. Albatta, u murojaatlarni qabul qilib olingandan keyin hududiyligi bo'yicha yo'naltiriladi va misol uchun agar Toshkent shahrida sodir etilgan huquqbuzarlik deylik, turistlarga nisbatan sodir etilgan bo'lsa, aynan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, xavfsiz turizm boshqarmasi xodimlari joyiga chiqqan holda o'sha vaziyatga baho berib, o'sha turistga amaliy yordam beradi. O'zi umuman xavfsiz turizm boshqarmasining o'sha boyaga aytib o'tganimdek asosiy vazifalaridan biri o'sha jamoat tartibini saqlash, aynan turizm infratuzilmasi va diqqatga sazovor joylar, turizm namoyish obyektlarida xizmatlarni olib borishadi. Xizmatni olib borganda ham tabiiyki savol tug'ilishi mumkin. Xorijiy sayyohlar murojaat qilganda qaysi tilda murojaat qiladi? Shuni hisobga olgan holda xavfsiz turizm boshqarmasiga qabul qilinadigan xodimlarimizga bir qator talablar qo'yilgan, nomzodlarga, ya'ni bir qator talablar qo'yilgan. Ular yuksak muloqot madaniyatiga ega bo'lishi, albatta xorijiy tillardan bittasini bilishi va shu xorijiy tillarni bilish darajasini belgilovchi tegishli malaka sertifikatiga ega bo'lishi talab etiladi. Hozirgi kunda bizning boshqarmamizda rus va ingliz tillaridan tashqari fransuz, nemis, turk tillarida erkin so'zlasha oladigan xodimlarimiz faoliyat olib bormoqda. Bundan tashqari yana bir narsani ta'kidlab aytib o'tmoqchi edimki, nafaqat xorijiy sayyohlarning xavfsizligini ta'minlash, balki mamlakatimizda o'sha kelayotgan xorijiy delegatsiyalarni kutib olish, ularni kuzatib qo'yish va ularning delegatsiyani yurtimizda, xususan poytaxtimizda bo'lgan vaqtida xavfsizligini ta'minlash, bundan tashqari kuzatuv ishlarini amalga oshirish, o'sha turistik guruhlarni xavfsizligini ta'minlashga hissa qo'shib kelmoqda. Mana kol markazlari 24 soat ishlaydi, tinimsiz deyapsiz. Asosan qaysi yo'nalishlarda sayyohlar murojaat qilishadi? Kol markazga asosan narsasini yo'qotib qo'ygan yoki o'g'irlatib qo'ygan, ko'pincha misol uchun telefonlari tushib qolgan bo'ladi, har xil joylarda yurib, misol uchun turistik namoyish obyektlarida unutib qoldirgan bo'ladi yoki bo'lmasam pasportlarini va hokazo
narsalar, buyumlarini yo'qotib, qoldirib ketgan vaqtlarida birinchi navbatda murojaat qilishadi. O'sha murojaatlarga joyiga chiqqan holda bizning xodimlarimiz borib amaliy yordam ko'rsatishadi. Shu yuqoridagi fikrlardan biri mantiqiy sifat emas, davomiy sifatida bir narsani aytmoqchiman. Boshqarmamiz endi tashkil qilingan paytda bizga tashrif buyuruvchi shu xorijiy sayyohlar o'zini yurtida ular shunaqa yoshligidan qonunga bo'ysunish, qonun bilan qarama-qarshilikka bormaslik bo'yicha ular shunaqa tarbiyaga egada. Biz oldimizda hozir siz yuqorida aytib o'tganingizdek qanaqa mavzularda murojaat qiladi degan yo'nalishlarda aytmoqchiman. Bular ichki ishlar organi xodimlarini qonun posbonlari, qonun vakili sifatida o'zini mamlakatida qanday qabul qilsa, bizni ham shunaqa qabul qilib, boshlarida shu faoliyatimiz eng avvalida bizga murojaat qilishda ularda qandaydir o'rtada baryer bo'lib turganda, shunaqa to'siq bo'lib turgan, biz oldimizda shunaqa nima bo'lgan, mana shu nimani qanday bartaraf etsak bo'ladi. Shu yo'nalishlarda mana misol xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasini birinchi sayyohlar qabul qilib olish uchun o'ziga uni maqsadini tez bilib olish uchun biza mana ularni kiyimlariga, kiyim boshlariga alohida farqlovchi turist polis yozuvlarini qo'yganmiz. Ya'ni ushbu qonun vakillari imенно turist polis bilan ishlaydi degan ma'noda ajratuvchi, farqlovchi belgilar bilan ta'minlanganmiz. Bundan tashqari xuddi shu bizni mamlakatimizga kirib kelgan paytda qaysi joylarda qanday qonun qoidalarga amal qilish kerak, qanday tartib bor, boshqa yo'nalishlarda alohida broshuralar, tarqatma materiallar tarqatib ham eng birinchi faoliyatimizda xuddi shu ular bilan kirishishga qaratganmiz. Kirishib qanday ular bizni farqlay oladi, qanaqa topa oladi, shu yo'nalishlarga qaratganman. Yuqorida hamkasbim aytib o'tgandek, keyin ular shu narsasini unutib qoldirsa, yo'nalishdan qolib ketsa, o'zini manzilini topa olmay qolsa, shunaqa holatlar bo'lganki, birinchi etajda turib, ikkinchi etajdagi o'zini yonida kelgan sherigini xonasini topish uchun ham murojaat qilgan holatlar bo'lgan. Endi har bir kelgan sayyoh yaxshi taassurot bilan ketish kerak mamlakatimizdan va albatta mana shu olib borilayotgan ishlar har bir turistda bir mamnunlik kayfiyatini ham uyg'otadi, to'g'rimi? Albatta. Bu borada hozir qilayotgan ishlar juda ham takomillashgan. Asosiy yo'nalish albatta turistlarga xizmat ko'rsatishdan ham farqli o'laroq uni xavfsizligini ta'minlash va nafaqat turistlar, albatta o'zimizni mahalliy turistlarni, ya'ni sayyohlarni xavfsizligini ta'minlash, ularni barqarorligi, ko'tarinki kayfiyatda poytaxtimizda mavjud obyektlarimizda, turistik obyektlarda bemalol sayr qilishlari, o'rganishlari, yurtimizga tarixini, poytaxtimizda bor mavjud turistik obyektlar tarixini ham ularga qiziqtirish ham bizani vazifalarimizdan biri hisoblanadi. Har bir xodim bosh boshqarma xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi har bir xodimi albatta til bilish bilan bir qatorda, ichki ishlar organlari xodimi bo'lish bilan bir qatorda ushbu obyektlarni tarixini bilishi ham zarur. Hozirgi kunda qo'yilayotgan talablardan biri ham shunga olib kelyapti. Aytish darkorki, xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasidagi mavjud barcha xodimlar o'zaro kelishgan holda shunaqa o'quv mashg'ulotlari ham hafta mobaynida olib boriladi. Demak, o'z ustida ishlash, xodim o'zini takomillashishi, albatta xalqchil bo'lishi bu menimcha yuqori saviyaga olib kelyapti degan masalani olib keladi.
Demak, siz doimo o'sha turistlar bilan, sayyohlar bilan muloqotdasiz. Albatta, bu jarayon haqiqatdan ham sizdan juda ham katta malakani talab etadi. Malaka oshiruv kurslari Albatta. haqida aytyapsiz. Albatta, muntazam ravishda til bilish, mana tarixni bilish ham juda ham muhim ekan. Va shu borada keling endi mana shu misollar bilan davom ettirsak, bugun o'sha sayyohlarimiz qanchalik mamlakatimizga kelib yaratilgan sharoitlardan mamnun bo'lishyapti, o'sha qanchalik ularni qiziqtiryapti mamlakatimizdagi mana shu xavfsiz turizm muhiti, qanchalik ular minnatdor. Bir narsani ta'kidlab o'tmoqchi edimki, mana misol uchun hozirgi kunda 21-asr baribir texnologiyalar asri, yosh-u qari ijtimoiy tarmoqlar, internet tarmoqlaridan foydalanadi. Mamlakatimizga tashrif buyurayotgan sayyohlarni o'zini shaxsiy o'sha deylik akkaunti orqali nafaqat o'zlarini akkaunti, balki mana blogerlar ham tashrif buyuradi. Hozirgi kunda o'zingiz bilasiz, mana ingliz tilida aytganda travel blogerlar chiqqan. Travel blogerlar ham kelganda, albatta har bitta joylarni yoritib berayotgan vaqtida deylik shu yerda xizmat olib borayotgan, xuddi shunday bizlarning xodimlarimiz haqida ham qisqacha gapirib o'tgan yoki bo'lmasam roliklar tayyorlab ketganlari ham bo'lgan. Ana shu bo'lganlardan keyin uni auditoriyasiga qarab sayohat qilmoqchi bo'lgan fuqarolar, deylik chet el bo'ladimi yoki bo'lmasam o'zimizning fuqarolar bo'ladimi, albatta izohlarini o'qishadi. Agarda deylik chet mamlakatdan kelayotgan sayyohlarimiz, o'sha turistlar izohlarda o'qisa, birinchi navbatda ko'p meni bilganim bo'yicha o'sha xavfsizlik nuqtai nazaridan qandoq ta'minlangan u davlat. Nafaqat tarixiy obidasi, umuman boshqa tomonlardan, aynan xavfsizlik nuqtai nazaridan emin-erkin harakat qila olishi, ularga nisbatan yaratilgan sharoitlar to'g'risida fikr, izohlarni o'qib, keyin bu davlatga nisbatan qiziqish uyg'onadi. Bizda shunaqa holatlar ham bo'lganki, shunchaki qo'ng'iroq qilib minnatdorchilik izhor qilgan turistlarimiz ham bo'lgan. Gaplashganimizda ular bilan qayoqdan oldingiz bu nomerni yoki bo'lmasam sizga kim tavsiya qildi degan o'zimiz uchun ma'lumot uchun so'raganimizda ular ham aytadi, chunki mana hozir hamkasbim ta'kidlab o'tganlaridek broshura, flayerlar tarqatilgan. Poytaxt nafaqat poytaxtimizdagi, balki respublika hududida xavfsiz turizm ichki ishlar boshqarmasi negizida xavfsiz turizm boshqarmasi bor bo'lsa, ana o'sha viloyatlardagi demak turistik namoyish obyektlari, mehmonxona, hostellar, guest house'lar deydi. Ana o'sha joylarga hammasiga bizani flyerlarimiz tarqatilgan. Demakki, o'sha mamlakatimizda turist politsiya faoliyati yo'lga qo'yilgan. 24 soat davomida uzluksiz bemalol murojaat qilishinglar mumkin deb yozilgan. Ana shu flyerlar orqali biz o'qib, chunki unda o'zbek, rus va ingliz tillarida yozilgan, qo'ng'iroq qilib shunchaki mana men narsamni yo'qotib qo'yuvdim. Turist politsiya xodimlari menga topib berdi, buning uchun men sizga minnatdorchilik izhor qilish maqsadida qo'ng'iroq qilyapman kabi o'sha o'zlarini tashakkurlarini ham izhor qilgan vaziyatlar bo'lgan. Shu 2023-24-yil davomida qator reytinglarda O'zbekiston eng xavfsiz mamlakatlar reytingida yuqori o'rinlarni egallab kelgan. Bu bejiz emas, shu reytingda yuqori o'rin olishda ham bizni kichkina bo'lsa ham o'rnimiz bor deb o'ylayman. Chunki mana turistlar kelgan paytida yuqorida hamkasbim aytganda ijtimoiy tarmoqlardan bular o'ziga shu salbiy va ijobiy holatlarni baribir o'rganadi. Chunki o'sha videorolik, shu bloger tomonidan qo'yilgan video mahsulot u salbiy tomonni yaratsa, uni tagida qandaydir ijobiy nuqtai nazardan aniqlagan, o'zini fikrini izoh qoldirgan sayyohlarimiz ham bo'ladi. Yoki aksincha, ijobiy rolik qo'yilsa, tagida salbiy holatga uchrab qolgan sayyoh o'zini izohini qoldirgan bo'ladi. Bu ham bizni e'tiborimizdan chetda qolmaydi. Biz o'zimizda mana shu yuqorida aytgandek travel blogerlarni video mahsulotlarini, ularning kontentlarini kuzatib borish, respublika, xususan mana shu poytaxtimiz hududidagi sayyohlik salohiyati haqida fikrlari, undagi izohlarni o'rganib, kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha tegishli turizm sohasidagi mas'ul idora tashkilotlariga taklif taqdimnomalar kiritib borishimiz, bu o'sha sayyohlar xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan sa'y-harakatlarni bir nimasi, natijasi bir bo'lagi bo'lib boryapti. Endi siz aytganingizdek yorqin misollar dedingiz.
shunaqa tajribamizda nimalar bo'lgan, holatlar bo'lgan. Sayyoh mana Toshkent shahri ko'pincha mamlakatimizga kirib keluvchi sayyohlarni birinchi qabul qiladigan darvoza hisoblansa, bular xohlang shu bizni Samarqand, Buxoro, Xorazm shaharlarimizga o'tib ketishdan oldin baribir ma'lum muddat poytaxtimizda mehmon bo'lishadi. Shunaqa sayyohlarimiz bo'lgan. Endi shu o'zini ishonchi shunchalik bizni mamlakatimizga ishonch shunchalik yuqori bo'lganki, kirib kelgandan keyin sayohat qilib yurib, qaysidir bir obyektda narsasini unutib qolib, keyin boshqa viloyatlarga, boshqa turistik shaharlarga borib, shu poytaxtda unutib qo'ygan narsasini bir haftadan keyin eslayapti. Bir haftadan keyin eslab, misol Xorazmda turib, Xorazmdagi xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasiga murojaat qilib, lekin murojaatida qaysi hududda unutib qoldirganini o'zi eslolmayapti, lekin aniq unutib qoldirganini eslayapti. Shunda o'zaro xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasi mavjud bo'lgan o'sha Xorazm, Buxoro, Surxondaryo, Samarqand, Qashqadaryo, Toshkent viloyati, Jizzax, Farg'ona, Toshkent shahar hammasi o'zaro hamkorlikda o'sha aytib o'tishim mumkin, Germaniya davlatining vakili sayyoh o'sha bizni Toshkent shaharda unutib qoldirgan narsasini bir haftadan keyin kelib, Toshkent shahar xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasi xodimlaridan olib ketyapti-da, bu aytayapti. Men bemalol bir hafta davomida o'zim uyimda yurgandek yurdim. Menga hech kim shu nimani unutib qoldirganim meni tashvishga solmadi. Men tashvishsiz, xavfsiz aylanib deb o'zini yuqorida hamkasbim aytgandek, o'zini video murojaatlarini bizni ijtimoiy tarmoqdagi Telegram, Instagram, Facebook kabi messenjerdagi rasmiy sahifalarimizga ham o'zini izohlarini qoldirib, bu o'zimizga bir bizga ham bir motivatsiya, kelajakda yana ularga shunaqa xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha ishlashimizga bir motivatsiya bo'lib kelgan, shunaqa yorqin misollar bor. Endi avvallari biz oilaviy o'sha sayyohlarni kam uchratardik. Bugun ular o'sha farzandlarini ham olib kelishyapti O'zbekistonga. Ayniqsa qariyalar ko'pchilikni tashkil etadi. Bilamiz, o'sha rivojlangan mamlakatlar, Yaponiya yoki bo'lmasa o'sha boshqa chet davlatlarda o'sha nafaqaga chiqqandan so'ng ular sayohatga otlanishadi va shu ma'noda O'zbekistonga keluvchi sayyohlarning ko'pchiligini ham o'sha keksa yoshli ayollar, erkaklar tashkil etishadi. Ayniqsa ularga alohida e'tibor zarur bo'ladi va mana shu borada qanday bir ishlar olib borilyapti? Ushbu borada aynan xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi tomonidan albatta mana boya aytib o'tganimdek o'quv mashg'ulotlarida birinchi tibbiy yordam ko'rsatish masalalari ham yo'lga qo'yilgan. Har bitta xodim o'quv mashg'ulotda qatnashish davomida har qanday yo'nalish bo'yicha ham o'ziga qanaqadir bilim saviyasini oshirishda ilm oladi. Bu yo'nalishda ketayotgan bo'lsa, masalan, albatta birinchi tibbiy yordam ko'rsatish masalasi ham yo'lga qo'yilgan. Biza ularni xavfsizligini ta'minlash bilan bir qatorda albatta amaliy yordam ham beramiz. Birinchi navbatda har bir turist bormi, mahalliymi yoki umuman fuqarolarimiz birinchi navbatda bizani ko'rib, bizani yonimizga kelishadi. Yordam so'rash maqsadidami, yo'l ko'rsatish maqsadidami, o'rganishmi, har qanaqa vaziyatda bu narsa so'rash maqsadida ham bizani yonimizga kelishadi. Albatta har bitta xodimimiz yorug' yuz bilan, ularni chiroyli muomala bilan, xushmuomalada bo'lib, kutib olib, ular bilan muloqotni yo'lga qo'yish davomida ularga amaliy yordam berishni ham o'ylaydi. Shu masalada hozir aytib o'tganingizdek yosh katta albatta bor.
uni orasida yosh bolalar ham bor. Juda ham xursand bo'lib, qo'ldan kelguncha birinchi navbatda amaliy yordam berib, turib qolmaydi. Har bitta xodim bitta yo'nalishda qotib qolmaydi bizada. Har bitta yo'nalishda, masalan, huquqbuzarlik profilaktikasi masalasida yoki jinoyat qidiruv masalasida yoki kerak bo'lsa o'sha kiberxavfsizlik ta'minlash masalasida ham takomillashgan holda ish olib boryapmiz. Hozirgi kunda qo'yilayotgan talablarning ham aksariyati shundan iborat. Xodim bitta yo'nalishda qotib qolish kerak emas. Shu jumladan shu tibbiy yordam ko'rsatish masalasida ham kelishadi. Albatta birinchi tibbiy yordam ko'rsatiladi va o'sha yaqin hududdagi mavjud tibbiy muassasasiga murojaat qilib, qo'ldan kelguncha birinchi amaliy yordam faqatgina nafaqat turistlarga, nafaqat mahalliy turistlarga, balki fuqarolarimizga ham yorug'ingiz bilan kutib olib, ular bilan mana shunaqa chiroyli muomala qilsangiz, sizga intilishadi. Muhtaram prezidentimiz qo'ygan talablari ham shundan iborat, xalqchil bo'lish. Albatta, har bitta xodim xalqchil bo'lishga majbur. Hozir hamkasbimning gapiga bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Juda ham to'g'ri aytdilar. Faqatgina mahalliy yoki xorijiy sayyohlar, aynan sayyoh yoki turistlar uchun emas, avvalambor birinchi navbatda biz ichki ishlar organi xodimimiz. Ichki ishlar organi xodimi bo'lganimizdan keyin albatta o'zimizni yurtimizda o'sha jamoat tartibini saqlash, xizmat olib borayotgan hududimizda o'sha huquqbuzarliklarni oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurashish bu asosiy vazifamiz hisoblanadi. Bu degani agar faqatgina turist keldi, uni murojaatini qabul qilamiz, oddiy fuqaro keldi, unikini qabul qilmaymiz degani emas. Har bitta kim murojaat qilishidan qat'iy nazar, yoshi qarimi, turistmi yoki o'zimiz fuqaromiz bo'ladimi, albatta ularning murojaatlari befarq qoldirilmaydi. Yana shuni qo'shimcha qilib aytib o'tmoqchi edimki, hozir mana o'sha tibbiy yordam masalasida gapirdilar. Poytaxtimiz hududidagi turistlarning oqimi nisbatan yuqori bo'lgan hududlarimiz, ya'ni Oloy bozori, Sayilgoh ko'chasi, mana xalq tilida Bradway deydigan, Suzukota majmuasi va Hazrati Imom majmualarida turist politsiyani, ya'ni xavfsiz turizm boshqarmasini ko'chma shoxobchalari mavjud. Ana o'sha ko'chma shoxobchalarida o'sha birinchi tez tibbiy yordam va boshqa zarur jihozlar bilan jihozlangan ko'chma shoxobchalarimiz. Axborot o'rnida yana shuni aytmoqchiman. 2019-yil 13-avgustdagi shu Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori bilan siz aytib o'tganingizdek, ehtiyoj bo'lsa biza turistik guruhlarda mashinasini kuzatib yurish, ya'ni avtomobil yo'llarida mashinasini kuzatib yurish, xohlasa agar shunaqa talab bo'ladigan bo'lsa, yoshi o'tgan turistlardan iborat guruh bo'ladigan bo'lsa, o'shalarni turizm namoyish obyektlari hududida piyoda kuzatib yurish xizmatlari ham yo'lga qo'yilgan. Bu ham shu ma'lumot o'rnida siz aytganingizdek, o'sha turistlarga qanchalik qulay bo'lsa, xavfsiz bo'lsa deb qilinib turgan islohotlardan biri. Shunday turistlar bor ekanki, sayohatchilar, ular yillab mamlakatimizda o'sha o'zlarini sayohatlarini amalga oshirishar ekan. Shunchalik bir sharoit yaratilganki, shunchalik bir xavfsiz muhit yaratilganki, ular siz aytib o'tganingizdek o'zlarini xuddi o'z uylarida, o'z mamlakatlarida yurgandek his qilishadi. Albatta, bu ham o'sha olib borilayotgan mana shunday ishlarning natijasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, raqamlashtirish jarayonlari ketyapti. Mana turistlarga qulaylik yaratish maqsadida turli robotlar yaratilyapti yoki bo'lmasa sun'iy intellekt texnologiyalari yaratilyapti, lekin baribir odam bilan muloqot qilish o'rni boshqachada. Mana aytib o'tganingizdek, ular bilan muloqot jarayonida bevosita ularni o'ylantirayotgan muammolarga yechim topasiz yoki bo'lmasam ularga qandaydir o'zgacha bir kayfiyat bag'ishlaysiz yoki bo'lmasa xavfsizlikni ta'minlash borasida ham bir yangiliklarga erishish mumkin, to'g'rimi? Albatta. To'g'ri. Shu aytganingizdek, bizning sohamizga mana
borgan sari mana shu xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasi endi xalq orasida turist polis deb nima qilgan. Shunda ishlash istagini bildirgan, bevosita turistlar bilan muloqotga kirishib, ularga shu qo'ldan kelgancha unda ham yo gid yo bir nima bo'lib emas, именно shu ko'ngilli ichki ishlar organlari va ichki ishlar organlari xodim sifatida yo siz aytib o'tganingizdek ko'ngilli sifatida yordam berishni xohlovchi ko'pchilik yoshlarimiz bizga murojaat qiladi. Shu o'rinda shuni ma'lumot uchun va kelgusida bu ko'pchilik yoshlarimizga yo'nalish bo'lib qoladi deb umid qilaman. Ya'ni xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasida kelgusidagi o'zini faoliyatini davom ettirish istagida bo'ladigan yoshlar bo'lsa, ularga avvalambor ichki ishlar organlariga qabul qilishda belgilangan asosiy mezonlar asosida qabul qilinadi. O'sha mezonlarga qo'shimcha ravishda xorijiy tillarni bilish va o'sha xorijiy til bilishni tasdiqlovchi maxsus sertifikat, tegishli sertifikatlarga ega bo'lish asosiy nima bo'ladi. Bu narsani yanada nima qilishimiz uchun bizlarda ichki ishlar organlarimizda E-nomzod degan elektron platformasi bor. O'sha yerga bemalol ro'yxatdan o'tgan holda ichki ishlar organlari xizmatiga o'tish mezonlari bilan tanishish va qo'shimchasiga xorijiy til bilish bilan xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasi faoliyatida xizmatni o'tash mumkin. Ma'lumot uchun shuni aytib o'tmoqchi edim. Ayni paytda bizni dasturimizga ajratilgan vaqt nihoyalab boryapti. Keling xulosalaringiz bilan yakunlasak suhbatimizni, marhamat. Xulosa o'rnida shuni aytib o'tmoqchiman. Mamlakatimizda turizm sohasiga berilayotgan e'tibor, siz yuqorida aytib o'tgandek, turistlar oqimini ularni yosh jihatdan yoshartirishga qaratilgan. Hozirda buning uchun turizm sohasini turistik marshrutlari kengaytirilmoqda. Turistik yo'nalishlar, mana siz aytib o'tgan o'sha yosh katta turistlar keladigan, bu asosan mamlakatimizning madaniyati, qadriyatlari bilan, arxitekturasi bilan tanishishga keladigan turistlar bo'ladi. Undan tashqari bizda mana gastronomik turizm, tibbiyot turizmi, ziyorat turizmi bu turistlar oqimini yoshartirishga qaratilgan. Xususan o'zimizni Toshkent shahardagi islohotlar aytib o'tgan bo'lsak, bizda mana turistik ko'chalar tashkil, har bir tumanimizda 2 tadan turistik ko'chalar tashkil etyapti. Eng katta turistik manzillardan biri sifatida mana namoyon bo'layotgan Olmazor tumanidagi Hastimon majmuasi yaqinida qurilgan Islom sivilizatsiyasi markazi va uning atrofidagi turizm ko'chasi va gastronomik ko'chalar faoliyati yo'lga qo'yilayotganligini aytib o'tishimiz mumkin. Va shunga mos ravishda muhtaram vazirimizni tashabbuslari bilan mana yaqinda bizni xavfsiz turizm ta'minlash boshqarmasi faoliyatiga qilinayotgan yangiliklardan biri bu yangi namunadagi kiyim boshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, mana 25-oktyabr ichki ishlar organlari xodimlari kuni arafasida bizga yangi gibrid elektromobillari topshirilgani, bu o'sha sohada olib borilayotgan islohotlarga uyg'unlashgan holatdagi eng so'nggi e'tiborlar. Rahmat deyman bugungi samimiy suhbat uchun va bizga yetkazgan ma'lumotlaringiz uchun. Muhtaram muxlislar, eslatib o'taman, bugungi bizni mehmonlarimiz Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi bo'linmasi boshlig'i Quvondiq Qurbonboyev hamda bo'linma inspektori Behzod Hamdamov va Nozima Xolmurzayevalar bo'lishdi. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling.